assalomu alaykum aziz yurtdoshlar mo'minning meroji va uning go'zal duolari deb nomlangan sizga havola etiladigan bugungi eshittirishimizda 1955 yil mart oyining 4 sanasida tavallud topgan gulshanobod mahallasining 122-xonadonda yigirma ikkinchi xonadonida yashovchi qayumova azimaxon qurbonovna opamiz xonadonlarida bo'lib o'tadigan suhbatni o'quingizga havola etamiz Allohning yo'lida savob ishlar qilgan insonlarga yaratgan egam oxirat diyorida tayyorlab qo'ygan mukofotlari bor albatta biz tabarruk xonadonga tashrif buyurib tangri taolodan eng avvalo azima opamizga bu muborak yuzingiz nurlarga to'lsin deymiz azima opadek ayollarimizning qizlarimizning qalbiga yaratgan Alloh sabr matonatni joylagan ular to'rt muchasi sog'lom insonlarga o'xshashshni qanchalik orzu qilganliklari barchamizga birdek ayon maktab davrida sinfdosh dugonalar bilan o'ynab kulmagan ko'chalarga chiqib suvlar sepmagan chiroyli kiyimlar kiyib to'y va marosimlarda qatnashmagan bozorga borib xarid qilmagan eng asosiysi oq libos kiyib chimildiqning go'shankasida kelinposho degan nomni eshitmagan ular oqila obida malak simo o'zbegim ayollariga nasib etmagan shirin baxtni to'ymagan qizlarimizdan ko'rganimiz har bir hodisa va eshitganimiz har bir so'z qalbimiz ko'zgusida o'tadi azima opamiz 46 yil mobaynida og'ir dardga chalingan aziz insonlarimizdan qirq olti buyon <laughs> mana shu qirq olti yildan buyon dar chekamiz lekin shunaqa darmaa akti olib aytgan insonlar ko'paysin yurt tinch bo'lsin osmon musaffo bo'lsin xudoyo xudo banda hamma paxta pilonlari bug'doy hamma hamma narsa tuyib ketsin dasturxoningizga hammagizga baraka bersin xudoyo xudo bando ro'zg'orii baraka bersin xudo yog'iz ushladan balo qazolardan oqa shikastladan yomon ko'zdan yomon yo'dansada yomon insonlardan xudoni o'zi asrasin oohmaada xudoni o'zi yurtimiz xalini asrasin har bir xonadoniga to'ylar bersin xudoyo xudobando yaxshi kunlar bersin hech bandani xudo midbeorek sharmanda qilmasin baxt eshigini ochsin farzandtaabgga farzan bersin kim nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga murodiga yetsin xudoyo xudo banda hammani xudo yaxshi kila yetkirsin butun yurtimiz xalqini hamprezident davlatlarni ichiga hamma davlatlarni ichiga prezidentlar oldiga yuzlari yorug' tillari uzun bo'lishini kuch quvvat berib yurt tinchligini saqlashda xalq ouligini taqlashda kuch quvvat berishni olloh <laughs> himmatli bo'lish insonning olijanob fazilatlaridan biridir shuningdek har qanday odam miskin va g'arib yetim yesirlarga nochor nogironlarga na o'z ehtiyojidan orttirib ehson bera olsa olloh unga o'z nurini yog'diradi aziz yurtdoshlar azima opadek nogiron qizlarimizga ayollarimizga muruvvat ko'rsatib ularga yordam berishingizni so'rab qolamiz allohga muhabbat va shukronalik qalbingizni hech qachon tark etmasin